Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun haftani payshanba kuni biz Qo'qon bozoridamiz. Masjid qatorida Naves tagidamiz. Xo'p, bizda yangi modellarimiz chiqqan mana. Ko'rishlar mumkin. Sarochka. Oldi polni tugmali varianti. Mana tugmalari bor. Ko'rishlar mumkin. Shimi ham keyin fason qilganmiz. Choklariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Ham ovli qilganmiz. Shimlari ham ovli. Xo'p, razmerlar standart 48 dan 52 gacha xudo xohlasa bemalol tushaveradi. Materiali shtampilli doing varianti, hali suvda ham kirishmaydigan eng toza qimmat variantidan. Mana ko'rishlar mumkin, orqasida ham adreslari bor. Mana ko'rishlar mumkin, juda sifatli. Mana choklariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Sifatiga ham bomba. Bunaqangi fasonda. Yoni mana ikkalachi yonboshi. Bunaqangi kaltali fasonda. Bunaqangi sveti bor mana. Rasvetkalari ko'p, xudo xohlasa. Tugmasi ham 7 tali tugma, 6 tali emas. Bemalol mana orasi katta emas, jips qilingan. Xo'p, mana bu svetimiz bor. Mana juda chiroyli narsa bu ham. Rasvetkasi mana bundan borki, mana ko'rishlar mumkin. Xo'p, manikindachi bunaqa turibdi. Ko'ylakni o'zi ham bunaqangi abaya fason. Ham keng ishlaganmiz. Bemalol qo'rqmasdan sotishlar mumkin. Xudo xohlasa yaxshi ketadi inshaalloh. Mana ko'rishlar mumkin. Mana bu rasvetkasi juda eng ходовой rasvetkalardan bular. Mana bunisi ham mana ko'rishlar mumkin. Shuni mana buni rasvetkasi hisoblanadi. Mana bu rasvetkamiz ham, gulimiz ham juda ходовой bo'lyapti, chiroyli. Mana ham tugmasi bor. Hop, yenglari rezinkali bo'ladi. Misol tahoratga ham bemalol qiynalmasdan qilish mumkin. Mana bu gulimiz bor mana. Bu ham yaxshi ketdi. Eng ходовой ranglardan, gullardan. Hop, keyin bu yerda mana pachkalari ko'rishlar mumkin mana. Bu yerda ilinmagani mana bu rasvetka bor ekan mana. Mana buni yonida rasvetkasi ilinmagan. Hop. Ko'p rasvetkalarimiz tugab qoldi. Bugun yaxshi sotildi. Alhamdulillah. Ko'rishlar mumkin. Undan ham 2 dona qolibdi hozir. Tagi bor buni, bexijolat. Mana bu rasvetkamiz bor, ilinmagan mana. Ko'rishlar mumkin. Juda chiroyli narsa. Mana buni rasvetkasi hisoblanadi. Yana 2 xil rasvetkalar bor edi. Bularning narxini 55 ming beryapmiz. Xo'p, sifati xudo xohlasa javob beramiz inshaalloh, yaxshi sifati. Choklari tekis. Keng bichganmiz, hali materialdan qisib olib arzon tushsin deb qilmaganmiz, sifatiga ishlaganmiz xudo xohlasa. Kimga nechta kerak bo'lsa aytishlar mumkin. Объемga bundan ham kelishtirib beramiz. Xo'p. Telefon raqamimiz 90lik 150 92 00. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Telegram gruppamiz ham bor shunda. Sog' bo'linglar.